Assalomu alaykum. Bilasizmi birodarim, hozirgi kunda ommalashgan yoga mashqlari islom ta'limotiga qanchalik to'g'ri keladi? Imonga futur yetkazmaslik uchun yoga bilan shug'ullanuvchi nimalarga e'tibor berish kerak? Yoga bilan ko'p bir mahal shug'ullansa yetadi, lekin musulmonlarda bundan-da foydaliroq qanday mashg'ulot bor? Yogaga gimnastik va fizikaviy mashq sifatida qarab, unga falsafiy ko'rinish bermay va mana shu ishni to'ppa-to'g'ri deb hisoblamasdan shug'ullanish uchun ruxsat berilgan. Shu bilan birga shariatning asosiy taqiqlarini buzmaslik, yoga bilan shug'ullanish musulmonlarni namoz va boshqa majburiyatlardan chalg'itmasligi kerak. Alloh taolo bugun men sizlarga diningizni mukammal qilib berdim deb aytganidan so'ng, yoga bilan shug'ullanishni islomdagi bo'sh qolgan o'rinni to'ldirish deb tushunish umuman to'g'ri emas. Britaniya qirolligi tibbiyot uyushmasi jurnali yozishicha, yoga qadimdan beri mavjud bo'lgan ruhiy, aqliy va jismoniy rivojlanish tizimiga ta'sir qiluvchi davo uslubi bo'lib, u sog'liqni tiklovchi eng mashhur mashqlar to'plamidan biridir. Kishilar yoga yordamida bir necha yuz yillar davomida davolanib kelmoqdalar. Yoga ma'lum miqdordagi asanlar, bir necha daqiqa o'zgarishsiz turuvchi zarur bo'lgan tana holati, o'z ichki olamda esa mantrani takrorlash va bir maromda nafas olishdan iborat. Yoga bilan shug'ullanishning foydalari o'z mijozlariga uni tavsiya qilayotgan juda ko'p mutaxassislar tomonidan o'rganib chiqilgan. Bu borada ko'pgina muassasalarni, jumladan Harvard yoki Fond Menningerning tadqiqotlarini aytishimiz mumkin. Haqiqatan ham yoga shu darajada ommalashdiki, hatto kotibalar uchun maxsus stol yonida yoga nomli mashqlar ishlab chiqildi. Bundan tashqari, keksalar uchun, homiladorlar va sportchilar uchun ham alohida yoga mashqlari mavjud. Lekin yoga bilan shug'ullanadigan millionlab insonlarga musulmonlar 14 asrdan beri yoga bilan shug'ullanib kelayotganini bilish kutilmagan yangilik bo'lishi mumkin. Biz namoz o'qish davomida bajaradigan harakatlarimiz yoganing turlaridan biri bo'lgan tai chi va uning boshqa texnik ko'rinishlariga ishlatiladi. Yoga mashqlari dinimizda ko'rsatilgan 5 mahal namozda takror va takror keltiriladi. Yogadagi bu oddiygina ko'rinish inson hayotiga fizikaviy, aqliy va ruhiy samaralarni ko'rsatib beradi. Musulmon kishi ham bir kunda 5 marotaba Qur'oni Karimdagi suralar va zikrlarni aytgani holda ma'lum bir harakatlarni bajaradi. To'g'ri, yogadagi barcha mashqlar ham namozda kuzatilmaydi. Shu o'rinda aytish lozimki, tibbiy izlanishlar olib boruvchi tadqiqotchilar bemorlar uchun yoganing eng sodda ko'rinishlari foyda beradi degan xulosani aytishadi. Ko'pgina reabilitatsiya dasturlari, masalan, Massachusetts shtati AQShdagi reabilitatsiya markazi ham o'z davolash uslublari orasiga yogadagi bor yo'g'i 5 yoki 7 ko'rinishni kiritgan xolos. Bilamizki, namozda 5 tagina holat mavjud. Ularning barchasi shu bilan birga qiroat ham bizning aqliy va ruhiy olamimiz bilan o'zaro bog'liq. Lekin namoz o'z vaqtida hamma harakat va holatlarini to'g'ri bajarilsagina ado etilgan bo'ladi. Ya'ni unda qiroat ham muhim ahamiyat kasb etadi. Namozdagi har bir harakat yoganing mashqlaridan biriga to'g'ri keladi va bu barcha harakatlar tananing 7 chakra, ya'ni energetik maydonida yuzaga keladi. Sharq tabobati mutaxassislari har bir chakra umurtqa pog'onasi orqali bosh miyadagi nerv tolalari bilan bog'langan deb aytadilar. Bu asab tizimini faollashtirishga esa yoga mashqlari yoki jarrohlik yo'li bilangina erishish mumkin. Yogani yoqtiruvchilar uchun chakra idrok etishni rivojlantiruvchi asosiy omil bo'lishi mumkin. Ba'zi odamlar tananing har qanday qismiga qo'l tekizilsa, u uyg'ongandek, xuddi shu vaqtda boshqa harakatlanmagan tana qismi esa unga javob berishini sezadilar. Masalan, bir kishi o'tiribdi. Agar kimdir uning oyoqlariga tegib ketsa, oyoqlari egasiga borligini bildiradi. Ya'ni xayoliga boshqa tomonda bo'lgan odam oyoqlariga tegib ketishlari bilanoq oyoq haqida o'ylaydi. Chakra elektron maydon shu tariqa ishlaydi. Birinchi takbir Allohu akbar va qiyom yogadagi tog'lar holatini eslatadi. Bu qomatni to'g'rilash, muvozanatni tiklash va o'zini-o'zi anglashga yordam beradi. Shuningdek, mazkur holat qon bosma va nafas olishni muvofiqlashtiradi. Shuning uchun ham bu mashqlar astma va yurak yetishmovchiligi bilan og'rigan bemorlarga foydalidir. Qiyomdagi qo'lning holati qorindagi tutashgan asab tizimlarini, muskullar, teri, ichak, jigar, oshqozon osti bezi, o't pufak va ko'z nerv tolalarini faollashtiradi. Qachonki duo uchun qo'llar yuqoriga ko'tarilsa, bu harakat yurak maydonidagi chakrani faollashtiradi. Mazkur maydon sokinlik va muvofiqlik markazi bo'lib, inson tuyg'ularini boshqaradi. Shu bilan birga mana shu chakra yurak, o'pka,
bo'g'oq bezi, immun tizimi va qon aylanishiga javobgardir. Shuningdek, islomshunos tadqiqotchilar isbotlashganki, musulmon kishi Qur'oni Karimdan yoddan o'qiyotganida avval bo'lgan qo'rquv va boshqa his-tuyg'ular yo'qoladi, hamda yuqori qon bosimi tushadi. Arab tilidagi barcha tovushlar Qur'on o'qish qoidalariga ko'ra talaffuz qilinsa, tanadagi har qanday shikastlangan qism muvozanatini tiklaydi. Ba'zi tovushlar tanadagi ma'lum qismlarga tegishli bo'ladi. Faylasuf va ezoterik olim Rudolf Steiner Valdorf maktabi asoschisi o'zining muvozanat tengligi haqida olib borgan tadqiqotlari davomida shuni aniqladiki, unli tovushlar bo'lgan A, I, U cho'zib talaffuz qilinishi natijasida yurak va o'pka faoliyati yaxshilanadi. Shuningdek, qalqonsimon, shilliqqavat hamda buyrak osti bezlarining ham faol ishlashini ta'minlaydi. Namozdagi ruku holati esa yogadagi oldinga engashish mashqiga to'g'ri keladi. Qo'llarning bu harakati bel, son va boldirdagi mushaklarni cho'zadi hamda avvalgi holatiga qaytish vaqtida yuqori qon bosimini tushiradi. Boshqozondagi mushaklar, qorin bo'shlig'i va buyrakning quvvatini oshiradi. Ruku tananing yuqori qismiga bosh, ko'z, quloq, burun, o'pkaga qo'shimcha qon yetishiga imkoniyat tug'diradi va ularni ichki zaharli moddalardan tozalaydi. Ruku miya faoliyatini rivojlantirib, kishi shaxsiyatini kuchaytiradi. Shuningdek, bu mashq ona qorindagi homilaning bir maromda turishiga ham yordam beradi. Sajda amalini bajarish mobaynida boshdagi chakra olamlar robbisi bo'lmish Alloh taolo va inson orasidagi ruhiy aloqani faollashtiradi. Shu bilan birga kishidagi ruhiy izlanishlarni me'yorlashtiradi. Bu nerv, miya, sog'lom asab tizimi va qubbasimon bezning rivojlanishiga javob beradi. Sajda holati ichki va tashqi energiyaning muvozanatini sozlaydi. Biz sajda qilganimizda egilamiz. Bu esa insonning asosiy instinktini boshqaruvchi negiz chakra maydonini faollashishini oshiradi. Ushbu mashq kishining ijobiy fikrlash va o'zining shaxsiy nuqtai nazarlariga ega bo'lish uchun yordam beradi. Bu chakra limfa va suyaklar sog'lig'i, siydik qopi va buyrak osti bezlari faoliyatiga ijobiy ta'sir qiladi. Qada attahiyatni aytish uchun o'tirish holati esa yogadagi chaqmoq zarbi holatiga mos keladi. U oyoq barmoqlari, tizza, son va boldirga ta'sir ko'rsatadi. Bu holat kishidagi sustkashlik va uyquga bo'lgan rag'bat bilan kurashishda yordam beradi. Buning ustiga mazkur mashq ovqatning tez hazm bo'lishiga, jigarni zararli moddalardan tozalash va ichaklarning to'g'ri ishlashiga imkoniyat tug'diradi. Va so'ngi, lekin qolganlardan muhimligi jihatdan qolishmaydigan halqumdagi chakra boshni avval o'ngga, keyin chapga burish orqali bajariladi. Bu nerv tomoq, bo'yin, qo'llar, barmoqlar, nafas yo'llari va eshitish apparati bilan bog'liq. U ijodkorlik va aloqaga kirishimli bo'lishga javobgar maydon. Bu kabi harakatni musulmonlar namoz oxiridagi ikki yonga salom berishda bajaradilar. Kishi bir kunda hech bo'lmaganda bir marta mana shu 7 chakra bilan shug'ullansa, uning kun bo'yi fizik, ruhiy va hissiy holati bir maromda bo'ladi hamda xotirjam yashaydi. Bu esa haqiqiy imonli musulmonning yashash yo'ldagi maqsadlaridan biridir. Shuning uchun ham biz namozning barcha arkonlarini mukammal ado etish, namoz o'qish mobaynida Qur'on oyatlarini qiroat bilan o'qishga va ularning sunnatdagi bayon qilingandek bajarishga harakat qilishimiz kerak. Va eng asosiysini unutmang. Alloh taoloning roziligini topish yo'lda bizga mustahkam iymon va samimiy qalb yordam beradi. Bunga taqvo va musaffo e'tiqod bilan erishiladi. Qolgan barcha narsalar esa, jumladan sport yoki yoga mashqlari bizga bu dunyoda yordam beradigan ikkinchi darajali narsalardir. Shu o'rinda aytish lozimki, shariatimizning barcha buyruqlarini bajarsak, bizga hech qanday yoga yoki boshqa mashqlarning o'zi kerak bo'lmaydi. Sizga bir yangilik ulashgan bo'lsak, Robbim sizdan ham, bizdan ham rozi bo'lsin, birodarlarim.